Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar. Bugun 2025-yil 29-iyun, yakshanba. Bugun Xiva elektroset bozorini, kiyim-kechak bozorini obzor etjakman. 6-qatorni. Hozir orientirni tushuntirib o'taman. Bu yerda arzon berib turibdilar ekan ko'p narsalarni. Hozir ko'rsatib o'taman. Avval orientirni aytib o'taman. Bandan Urganch yo'li tarafdan kelgan vaqtimizda ikkinchi qatorga aylansangiz, aynan 133 do'konda ko'rpachaliklar bor. Har xilisidan ajoyib sifatli narsalar bor. Bu yerda arzon beradilar podpischiklarimiz uchun. Haqiqiy ina baxmallar ham har xilisidan bor. Endi Dehqon bozori tarafdan kelganda bondan bu 6-blok bo'ladi. 6-qator. Shudan kirib kelaverasizlar. Ina boshda 133-magazin ina muborak etganimiz. Savdolaringiz bo'lsin. Ina ajoyib tushirmanglar degani uchun tushirmajakman ina, lekin tovarlarni arzon berib turibdilar. Kelaverasizlar, to'ychilarimiz uchun, ko'p oluvchilar uchun arzon etib beradilar podpischikları. Ko'rsatamiz. Ina tovar ko'p, xushroy vajlar ina. Ina adyollar ham bor ekan. Bular adlari nima edi bularni? Tilqimi bular? Geroinlar, tilqilar, bomboqlar. Tilqi, geroin, bomboqlar ina shu yerda. Taka teshilarni ham xil-xillari, ko'rpachaliklarni ham xil-xillari ina. Gilamlaringizni, uyingizni devorni ochadigan atib tanlab olaverasizlar. Ina astarlar ham bor ekan, ina o'zini qo'shadigan. Asa savdangizni bersin barakatga. Obunachilarimizga arzon bering esa. Xudo xohlasa kelaversinlar. Kelaveringlar ina. Xiva Uzdurdona. Podpiska bosib qo'yinglar esa. Ina detskiy narsalar sotadigan ina optom. Har xil narsalar bor ina, arzon beradilar ekan. Chaqaloqdan boshlab ina 7 yoshdan 70 yoshga dong bo'lgan farzandlarni, qizlarni narsalar bor ekan bu 6-qatorda. Arzon beradi ekanlar. Bir de ina chaqaloqlarni ham hatto narsalar bor. Bu yerda eng asosiy 136-magazin va 137-magazin, 125-magazinlar ina haqiqiy optom Xivada eng arzon beradigan optom do'konlar. Xiva Uzdurdona kanalini podpischiklarimiz shu kanalda ko'rdik deganlar uchun arzon etib beradilar. 136-magazinda ko'rib turganingizdek bu yerda ich kiyimlarni xil-xillari bor. Kelib olaverasizlar. Tushib bitta uy olib turibdilar do'konchilarimiz. Ina bu yerda tug'ilgan chaqaloqlar uchun ham bamazikalarni har xilisidan bor. Yana tayyorlar ham bor ekan. Prostina, pododiyalnik, pisni, hamma narsa bor. Adyollarni ham har xillari. Ina ko'rib turganingizdek. Ina metrajlarni xil-xillari shu yerda eng arzon, eng sifatli poplilar shu 137-magazinda. Bu tovardan ko'p hurmatli obunachilarimiz orqasida, bu poplilarning orqasida shunday tovar ko'p. O'zlaringizga yoqqan narsani ko'rib olaverasizlar. Maktab o'quvchilari uchun ham formaliklar ham bor ekan. So'rasangizlar, ko'rsatib arzon etib beradilar xohlaganingizini. Kelaverasizlar 137-magazin ina. Ina poplilari, poplilarimizni arzonidan deysizmi, qimmatidan deysizmi, hammasini kelishtirib arzon narxlarda beradilar. Ina bon tarafida to'g'risida shu 137-magazinni to'g'risida 125-magazin bor ekan. Bu yerda qizlarimiz uchun tayyor kiyimlar bor ekan. Ina ko'rib turganlaringizdek bir-biridan chiroyli ham sifatli koftalar ham bor ekan, yubkalar. Ina hurmatli kuzatuvchilarimiz ko'rishlaringiz mumkin. O'sha yana bir qator orientirni aytaman. Urganch yo'li tarafdan Urganch yo'li tarafdan keladigan obunachilarimiz uchun ikkinchi qatorda aylanasiz. Bandan Xiva elektroset yo'li tarafdan kelgan vaqtingizda 6-aylana, ya'ni 6-blokka aylanib kelaverasizlar. 125-magazin bu ko'rsatib turganim. Ina arzon etib beradilar obunachilarimiz uchun. Shu xotin-qizlarimizni ko'ynaklarini hammasini arzon narxlarda beradilar. Ko'ynaklarni har xilisidan bor. Kanalimiz a'zolarini arzon narxlarda beradilar. Kelaverasizlar, sizlarni kutib qolamiz azizlar.